Ijtimoiy tarmoqlarda keng jamoatchilik muhokamasiga sabab bo'lgan miltillovchi chiroq o'rnatilgan avtomobil haydovchisiga nisbatan chora ko'rildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Nexia 2 rusumli avtomobil haydovchisi transport vositasiga ruxsat etilmagan qurilma, ya'ni miltillovchi chiroq o'rnatilganligi aks etgan video tarqaldi. Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan holat o'rganildi. 1993-yilda tug'ilgan haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi 2-qismiga muvofiq ma'muriy bayonnoma tuzilib, avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Urgut tumani Navoiy shoh ko'chasida Nexia rusumli transport vositasi haydovchisi o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda yo'nalishini keskin o'zgartirib, transport vositasini qorli yo'llarda qo'pol ravishda boshqarganlik holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketdi. Ayni kunlarda qor yog'ib, avtomobil yo'llarida sirpanchiq hosil bo'lgan. Bir necha o'zboshimcha haydovchilar esa ushbu sovuq kunlarda yo'llarda turli xil manyovrlar qilib, ommani o'ziga qaratish bilan band. Ushbu holat yuzasidan Urgut tumani Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida transport vositasi va haydovchi topilib, qoidabuzarga nisbatan qonuniy tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi.